Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi suhbatimizda ajoyib bir mavzu tanladik, qatlanish deb. Bizga hayot qiyinchiliklar qarshisida bukilishni emas, balki ularni bukish va qatlash kerakligini tavsiya qiladi. Yasharkanmiz bunga guvoh bo'lamiz, bunga o'rganmoqchi bo'lamiz. Masalan, deylik, kiyim-kechak, ko'rpa-to'shak kabi narsalarning qatlanish xususiyati bo'lmaganda bugun inson o'zini uyiga sig'may qolgan bo'lardi. Xuddi shunday temir va boshqa metallarni ham bo'kib bo'lmaganda edi, ishlab chiqarish shakllanmagan va hatto hayot davom etishini balki biroz tasavvur qilishimiz qiyin kechardi. Koinot qatlanish, bukilish xususiyatiga ega bo'lmaganda shaharlar barpo etilmagan, binolar balki qurilmagan va texnologiya taraqqiy etmagan bo'lardi. Qur'oni Karim bizga osmonlar va yerning qavat-qavatligidan so'ylaydi, qavatlaridan. Qatlanish haqiqati koinotning jamiki yerida mavjud. Olimlarning fikricha, inson tanasida trillionlab DNK bor. Agar bir dona DNKni olsak va uni tekis yuzaga yoyib chiqsak, 2 metr uzunlikda ekanligini ko'rishimiz mumkin ekan. Tanamizdagi DNK bir-biriga agar mabodo ulab chiqilsa 18 milliard kilometr masofani tashkil qiladi. Quyoshgacha 100 marta borib kelishga yetadigan ushbu masofa ilohiy qatlash, bukish natijasida hujayralarimizga joylashtirilgan. Bu qatlanishni idrok qilgan inson o'z boshiga tushgan musibatlarning cho'zilgan, yoyilgan holatini emas, balki qatlangan va bukilgan holatini qabul etishga urinadi. Biz tasallilar degan bir kitob tayyorlayapmiz. Inshaalloh tez orada bu kitob tarjimasi bitadi. Bu kabi ma'lumotlarni u kitobda topishingiz mumkin bo'ladi. Pablo Picassoning kubizm oqimiga kiritgan yangiliklardan biri bu g'ayrioddiy tarzdagi yaxlitlik, bir butunlik idrokidir. Kubist rassom zarurat tug'ilsa tortinmasdan oyoqni boshning yoniga, boshni esa oyoqning yoniga olib kelib chizadi. Bunday qarash haqiqatan ham bosh yuqorida, oyoq esa pastda bo'lgani uchun emas, balki bizning idrokimizga shunday joylashgani uchundir. Asrlar davomida dunyoni yassi patnis shaklida tasavvur qilgan inson zehniyatiga qanchalik ishonish mumkin degan bir savolni qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bizni zehniyatimizga qanchalik ishonish mumkin? Kubistlar gitarani tasvirlash uchun sim hamda bir dona egri chiziq chizishdi va bu yetarli bo'ldi. Yani skripkani tasvirlash uchun uning old tomonidagi teshiklarni chizishdi va bu tomoshabin ongida skripkani gavdalantirish uchun nima qildi? Kifoya qildi. Shisha idishni tasvirlash uchun uning bo'ynini cho'zish bilan kifoyalanishdi va hech kim bu shisha idish emas demadi. Masalaga endi kubistik deylik, mantiq nuqtai nazaridan yondashganimizda haqli ravishda bir savol paydo bo'ladi. Boshimizga tushgan kulfatni idrok etishimiz uchun uning bir parchasi ham bizga yetib ortar ekan, kulfatning ozginasi ham. Uni bor budicha anglashimiz bizga nima uchun kerak? Ehtimol deylik, mashinaning yoritgichlari qorong'ulikning 1 milliondan bir qismini yoritar, lekin bu mashinaning harakatlanishi uchun nima qiladi? Yetadi. Olg'a yurish uchun butun vodiyni emas, faqatgina mashinaning qarshisini, o'ngini, oldini oydinlatish, yoritish iqtisodiy jihatdan ham tejamkor bo'ladi, ham qulay bo'ladi. Qayg'uning faqat oldinga intilishga vasila bo'ladigan qismini his qilishga uringan odam o'ziga kerakli nimani, kuch-quvvat avval boshda unga inom etilganini nima qiladi? Anglaydi.
unga keraklisi, unga yetarlisi unga in'om etilganligini tushunib yetadi. Jamlab idrok etish ham aslida ilohiy bir lutfdir. Bularni jamlash, idrok etish. Qo'limizda tutgan o'sha qalamimizni atom dunyosi bilan birga eng mayda zarralarigacha ko'rganimizda edi, oldimizdagi narsalarni ehtimol birorta ham harf yoza olmagan bo'lardik. O'rmonga boqqanimizda u yerdagi daraxtlarni birma-bir ko'rish qanchalar azobga aylanardi. Agar u mayda chuydasigacha ko'rganimizda, dengiz sohildagi qum donalarini uyum shaklida emas, balki har birini alohida ko'rganimizda edi, hech kim balki sohilga yaqinlashmagan bo'lardi. Dengizni tomchilar, tog'ni qoyalar, nurni fotonlar shaklida emas, bir butun yaxlit holda ko'rishimiz bu bir ne'matdir. Ya'ni tasavvur qiling, ro'paramizdagi insonni bir butun o'laroq emas, balki organlar, hujayralar va to'qimalar shaklida ko'rganimizda unga va umuman bir-birimizga nima qilmagan bo'lardik? Yaqinlashmagan bo'lardik. Idrok qilishda, ya'ni nima demoqchimiz? Butunlash, yaxlitlash ne'mati ato etilgan bu biz odamzod afsuski boshiga tushgan musibat va tashvishlarni qismlarga, atomlarga bo'lishga nima qiladi? Harakat qiladi. Shunchaki o'tkazib yuborish mumkin bo'lgan azobni ham o'zi ko'tara olmaydigan darajaga olib keladi. Ya'ni u darajada kattalashtiradi. Inson baxtsiz ekanligiga o'zini qanchalik deylik ishontirsa, unutmaylik, u shunchalik baxtsizdir. Buyuk sotsiolog olim Zygmunt Bauman'ning ushbu so'zlari bilan bugungi suhbatimizga yakun yasaymiz. Inshaalloh foydali bo'lgandir. Aziz boshingiz omon, yo'llaringiz ravon, yaratganning doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.